22 milyon oldu canım. Selamun aleyküm. Alo Uskar, alo bunaçıları, çorluş bozları. Hücum Farg'ona viloyati avval Olbozorga tashrif buyurganmiz. 8 noyabr hafta kuniga shanba, har shanba kuni bo'ladi akalar. Bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Ona bola sigirlardan boshladi ekan. Aka bular egizmi? Egizmi bular? Nima tug'di bu xonajimi bu? Tasnovoz, tasxonaji mana akalar. Egizlar bilan boshladik. Nechinchi qoringa bular? To'rtinchisi. Suti nechta bor? 15 ta sutga, to'rtinchi. To'rtinchisi bo'shagan, 15 ta. Bittasi xonajim, bittasi buqa ekan mana. Bu aka nech pul deyapsiz buni? 50 deyapmiz, 41 ga bermadik. 50 milyon aytilyapti. 41 milyonga berilmabdi akalar. Nomer aytib qo'yaylikmi qiziqqanlarga? Ayting. 95lik 007 30 39 qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib barakasini qilib olaverasizlar akalar. Bolalari egiz ekan mana. 4-bolasi. 15 ta sutchi. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasiz. Do'stim, bu nechinchi bolasi bu? Nechinchi bolasi aka? Ikkinchisi ekan. Bo'g'ozmi aka bu? 1 oydan o'tgan. 1 oydan o'tgan. Jumon. Nechta suti bor? 5 ta sutga. Ikkinchi bolasi ekan. Qo'yilganiga 1 oydan o'tibdi. Narxi nech pul deyapsiz aka? 33 millionga berilmayapti. Aytilayotgani qancha? 40 milyon narx aytilyapti akalar. 33 milyonga berilmayapti. Dehqonchilikmi bu aytib turibsiz? Dehqonchilik. Nomer qo'yib beraylikmi qiziqqanlarga? Ayting. 91lik 666 3447. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib mana barakasini qilib olaverasizlar. Bozoringiz bo'lsin. Ketdi. Savdo bo'lyapti. Moshlaga tegmasin. Moshlaga puli yo'q hali. Moshlaga puli yo'q. Voy aka, nech pul bo'lyapti bu savdosi? 26 deyapti. 26. Aytilayotgani qancha? 33 kami bor. 33 kami bor. Shu molimiz akalar. Mana bolasi. Bolasi xonaji. Nechinchi bolasi? Birinchi qoringa. 33 milyonlar aytilyapti. 26 ga berilmayapti akalar. Suti qancha do'stim? 10 ta suti bor. 8 taga sinab olishaveradi. Savdosi bo'lmaydi. Berasan, bera. Barakasini ko'ramiz akalar. 5-6 ta mollarim mashina qator olib sotaman. Qaysilar akalar? Hammasi. Hammasi o'zingizdan. Temir deylar. Narxlar qanaqa narxlar? Asosini sotdim. Qaysini? Buni. Bolasi nima buni aka? Hammasi xonajim. Hammasi xonajim. O bitta koreyskiy variant to'yman bor uni. Ha, uni. 8 litr sutga, kichkina. Bu nech pulga baraka bo'ldi? 42 ga. 42 millionga baraka bo'ldi aka. Ya mo bo'zdagina maqom Bolasi xonajin ekan. Talg'irish qo'zlar mana, talg'iridan ham bor. Talg'irda nech pul deyapti? 10 litr sutga 30 qilishyapti. Nechinchi qorin bu? 3 qorin, shuni ko'rsatib beramiz. Bo'ldi. Shovalari zo'r. Shovalari zo'r deyapman. Moshni. Xudo xolasa. Sizga ko'rsatib beramiz. Yoshlilar joyida. Bemalol. Shovalar. Bo'ldi do'stim. Bo'ldi. Ey. Bo'ldi, hamma o'qib o'tib ketdi. Narginisi-chi, nargi olasi. Ha? O nargisi, ha? 5 oylik bo'lgan 1 litr suv bor ekan.
10 litr suti bor. 5 oylik bo'g'oz. Bolasi. 5 oylik chiqdi. Bolasi qani buni? Bolasi qonida. Bolasi qonida. Buni necha pul deymiz buni? Dunyo 31 kami bor. Bak shovasini qaranglar. 31 kami bor bo'g'ozimiz akalar. 5 oylik bo'g'oz chiqibdi. Nechinchi qoringa dedingiz? Ikkinchi qoringa. Ikkinchi qoringa. Buni sutini olish bo'ladi. Qancha qilishdi buni? Necha pul qilishdi? 28 qilish oldik. 28 qilishdi. Nomerni ayting. 91lik 816 5115. 5115 qiziqqanlar akalar. Bemalol aloqaga chiqing. Voy, mana ikkalasi ham. Olasi 5 oylik. Olasi 5 oylik. Bunisi-chi? 4 oylik. Nechinchi qoringa bular? Bunisi bir nargisi 2. Bunisi bir, nargisi 2. Qonida. Neç puldan haydayapmiz? Neç pul? Bunisini 34 qilishdi. Bunisini 38 qilishdi. Aytilayotgani qancha? Aytilayotgani qancha? Bunisiga 38, bunisiga 45. Mana shuni. 38 ga 45 dan aytilyapti. Qiziqqanlar. Serob ekan mana. Bemalol bo'g'oz so'rasalar, bo'g'oz ona bola sigir so'rasalar, ona bola hammasidan bu. Bemalol o'sha nomerlarga aloqaga chiqib, barakasini qilib olaverasizlar. Xudo xolasa, dastlabkilarda muammo bo'lmaydi akalar. Boyaga pishmadimi savdosi? Voy, mana buni qarang. Go'zallik. Kuklamiz mana. Bolasi onajina. Bolani ham yomon chiroyli beribdi ama. Zo'r berdi. Nechinchi qoringa bu shu? Ikkinchi qoringa. Suti qancha bor suti? 15 ta 16 ta beryapti. Sinab ko'rib olishaveradi. Narxi necha pul buni aka? Narxi necha pul? 45 ozgina kami bor. Mana bo'ylari ham baland akalar, bo'ylari ham 40 plyusda bo'lsa kerak, xudo xolasa. Qancha qildi bozor? 40 milyon 50 milyon. 40 milyon. Cheki ichida qilishibdi. 40 milyon 50 ming. Mana. Nomerni ayting aka. Nomerni. 91lik 664 8923. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib, barakasini qilib olaverasizlar. Bozoringizni bersan. Voy, yana bitta gigantimiz, buni ko'ring. Voy aka, bu bo'g'ozmi? Tug'adi 15 kun ag'abor. O'sha kunligi qolgan. Nechinchi qoringa? Ikkinchi qoringa. Suti bormi suti? Borda. Nechta sut bergan? 20 ta 30 ta. 20 ta 30 ta. Nech pul deyapmiz uni? 50 ga berilmayapti. Aytilayotgani qancha? 55. Mana akalar. Ikkinchi qoringa kunligi qopti bo'g'ozimiz akalar. Bo'ylari bir 40 plyusda bo'lsa kerak, bir 50 ga. Taxmin aytyapsiz akalar. Plyus minusiga rozi bo'lasizlar. Dehqonchilikmi aka, tirikchilikmi? Tirikchilik. Nomer qo'yib beraylikmi qiziqqanlarga? Ayting. 95lik 871 0785. Bitta gallansini ko'tarib turingchi aka. Bozoringizni bersin aka. Qo'limizni orqa chetdan ko'ramiz. Mana aka. Tapalaq gigantidan. Xo'lasa. Voy, nech pul bo'ldi aka bu? Qanchadan qaytdi? 13 dan. Qisira bu? 13 dan qaytibdi akalar. Egizlarimiz akalar. Voy, bu ayirdi qaranglar. Voy aka, bu nechinchi bolasi? Uchinchi bolasi. Nechta suti bor? 10 ta suti. Qo'yilganmi bu? Qo'yilmagan. Har qo'yilmagan. 10 ta sutga bolasi, uchinchi bolasi, bola buqa. Mana. Narxini nech pul deyapmiz? Bozor 40 million qilyapti. 41 million qilyapti. Nech pul aytilyapti?
50 milyon arka aytdi. 50 milyon narx aytilgan. Bozor 41 milyon qilyapti ekan akalar. Molimiz gigantlaridan, xudo xolasa. Dehqonchilikmi bu tirikchilikmi? Dehqonchilik. Nomer qo'ymaymiz u qiziqqanlar. Ha? Ya qo'ymaymiz. Hop bo'la. Bozoringizni bersin bo'yda. Ketdi aka. Voy, mana uni go'zalligini qara. Voy, aka kimdan ekan bu? 23 bo'g'oz ekanmi? Egasi yo'q ekan akalar, 23 o'p shekilli deya. Bunu jo'ringlar bunisini. Voy aka bu bo'g'ozmi? Bir oydan o'tdi dedi egasi. Bir oydan o'tdi dedi. Bu nechinchi qoringa ekan bu bola? Ikkinchi, qonida uchinchisi. Bu ikkinchisi, qonida uchinchisi. Bola buqa. Suti nechta bor ekan? Hozir 2 litr. 2 litr. 2 oyga o'tyapti. Narxi nech pul deyapmiz buni? Narxi 40 million chicha kami bu. 40 milyon ozgina kami bor. Qancha qildi bozor boy aka? 34,5. 34,5. Nomer qo'yamizmi qiziqqanlarga? Joningiz sog' bo'lsin. Bozoringizni bersin aka. Ana, jala omad juda go'zal, gigantidan aka. Nasib qilsa barakasini ham ko'ramiz aka. Voy, mana bolani qaranglar turish. Necha kunlik bu? 3 kunlik aka. 3 kunlik turishni qaranglar. Novvoscha. Nechinchi qoringa bu? Ikkinchi qoringa. Suti nechta boy aka? Suti nechta? O'g'izda hozir. O'g'izda? O'g'izda. Nechta sut beryapti o'g'izda? 10 ta beradi-ku. 10 ta beradi. Narxini nech pul deyapmiz? 35 deyapman, qancha kami bor? 35 kami bor. Qancha qildi bozor? 29,5. 29,5 dollar ekan. Turishini qarang. Nomer aytib qo'yamizmi qiziqqanlar? 582 582 65. 1065. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib mana barakasini qilib olaverasizlar.